aka. Auksionda shuni ishlashimiz kerak-da. Voy, ana qizim zo'r o'ylabsan. Lekin pulimiz bo'lmasa putimizga olamiz-ku buni. Oddiy taksi bo'lsam qaysi biriga yetkazay? Yuragingni kimga ochib sochishni bilmaysan. Voy, menga ochib sochi yuragingizni. Hech kerak emas. O'tgan safar ham chiroyingizni davolayman deb ko'krak kissada pul dorib ketibsan. Puldan kashal bo'lmang. O'zim sizga yordam beraman. Sizdan 30 ming. Voy, mana chiroyligida ekansiz. Yana 30 ming. Nimaga? Qorningizdagi bolaga mashina havoda yurmaydi. Bizda ham bola chaqa bor. Insofinglar bormi? Kreditimiz bor, qarzimiz bor. Insofimiz yo'q ekan. Mana. Dadamga so'zlash shunaqa bo'ladi. Tuhimni. Xotin rashki xaladiz, qizni rashki karatis bo'lar ekan-da. Qancha bo'pti uka? 49 ming. Mana 50 ming, sdachcha ham berasizmi? Pulni berib bering. Dachasiga mana ikkita zvachka. Shu sdachimi? Ha, aptekada magazinda mayda pul yo'q deb dachiga ikkita zvachka bersa indamay olasizlar-ku. Voy, Tillaka, bir shahar aylantirib kelmaysizmi? Patakchash, yana bir marta shunaqa dadamga lekinliginini ko'rsam, apteni aptuva. Bashariy foyda qilaman, tushundingmi? Voy, olmasam. Singlim ketdikmi? Qarang-a, bu hali biz bilan ketmas ekan. Rejalari o'zgarib qopti. To'g'rimi? Ha. Qizim, fikr o'zim bilan oldim-da. Alabbay. Sen bo'lgan zo'r bo'ldi-da, maza qilyapman tilla qizim. Kuni bilan 300 mingni ishlatamiz. Mana 250 mingga ayonga, mana 50 ming bo'lsa, Menga berasiz, xudlarimni ishlataman. birgacha seni nima sodiq bor? O'zi bor pulimni ayonga berayotgan bo'lsam. Pul topishni ko'paytiring, dadajon. Endi ayamni yoniga menam qo'shildim. O'g'il ko'rsang toy bo'lasan, qiz ko'rsang boy bo'lasan deydi. Boy bo'lganmiz shu bo'lsa kerak-da. Chaqmoqcha.